O'zingni otangni pulini o'g'irlaysanmi? Siz pulingizni olganim yo'q. A, kim olgan bo'lmasa? Yo, bacham, Sadulla o'g'irlaganmikin, ha? Nima unaqa deyapsiz? Qo'yla egri qara, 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 qara. Ha, u tug'ma-ku, dada. Ha, tug'ma. Tug'ma. Kim o'g'irlagan bo'lsa, dada? Naim Folbin. O'yla, o'yla, Naim Folbin. Naim Folbin. Naim Folbin. Naim Folbin. Naim Folbin. Naim Folbin. Naim Folbin xizmatingizda aylanaylar. Zakoni Folbin bu. Sallani 55 talik televizorlaringni itgan. Topdimi? Ye, nima kulasiz? Televizorimiz umuman bo'lmagan-ku. Unday bo'lsa, ikki kamerali katta xolodilniklaringni itgan. Buni qara, xolodilnik, xolodilnik katta bola kerak, pulimizni ichadi o'tirma. Dada, nima berib olib? Yo, o'zing bos yonima. Svet bo'g'inidan tushundingmi? Natag'ing chiqmasin. Zakonni Folbin bu qishloqdagilarni hammasini narsasini topib bergan. Bittasini sigirini, bittasini qo'yini, bir ikkitasini xotinini ham topib bergan bu. Hozir mana buni nimaligini so'rayman, bitta et topadi. Mana buni nimaligini ayt bunga. Buni aytyapsizmi? Goshachilar, Turkmaniston mahsuloti, yosh bachcha ham biladi. Buni kola, Fanta, giloslik, moxitolik, keyin energetika ham bor. Buxoroni любой magazindan so'rasangiz bo'ladi, hozir trendga chiqibdi. Sizlar televizorlaringiz yetmadimi? Voh, bola, dada, nimaga kelishing? Ya, bacham, endi san ham yording endi. Pul yetgan deyapmiz, pul, Pul yetgan. Pul yetgan demaysizlarmi? Pullik ishlarni ketib ko'cha hal qilamiz. Karta bilan fol ochaymi yo fokus qilaymi? Men fokus qilinganiman. Plastik karta. Bormi? Bo, mana, mana. 56 enter. Kod borish kerak. Ya, onasini yebsin, bu umrida tushunmaysan kod keldi lekin. 13 13 25. 25. Fokus. Ya, bu umrot. Kartamdagi hamma pulim nol bo'ldi, buni qara yo'qolib qoldi. Ya, bu odam daho. Bu odam daho. Sizni bosing. Bu pulingiz yetdi, lekin u yetgan pulingizni topdim. Siz серьёзно? Ha, uyingizga kirasiz, choynaga qaraysiz, ichiga pul turibdi. Agar ichiga bo'lmasa, o'zingizniki olgan. Men ketdim. Ya, onasini yebsin. Qani Ya, qani Jodugar! Choynak. A, onangni emdir, choynakni ichiga bir so'm pul yo'q-ku. Ey!